Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kirsam maylimi? Ko'p. Meni kechiring. Tushunib yetdingmi? Ketayotganimdayoq tushunib yetgandim. Nimaga qaytmading? G'urur yo'l qo'ymadi. Ersiz yashash qo'rqinchli ekan. Nima bo'ldi? O'sha kuni uydan arazlab chiqib taksiga o'tirdim. Taksist xafaligimni ko'rib, go'yoki g'amxo'r odamdek xushomad. Iye. Siz chekmasdingiz. Otamni uyda 4-kun qolayotganimni eshitib qolgan sinfdoshim G'ulom bilmayman, qayerdandir telefon raqamimni topib telefon qildi. Nima dedi? Ahvoling yaxshimi? Agar siqilayotgan bo'lsang, chetroqqa chiqib dam olib ko'ngil yozamiz dedi. Sen nima deding? Damingni ol dedim. İçiyapsizmi? Bu ovqatni 37 kun avval tayyorlab ketgandim. Nega yemadingiz? Tomog'imdan o'tmadi. Sensiz. İşdan bo'shadim. Nimaga? Boshlig'imiz o'zidan o'zi Malika sizni yolg'izlatib qo'ymaymiz dedi. Keyinchi? Keyin xonamga bir buket gul bilan plitka shokolad kirgizib yuboribdi. Xo'sh. Keyinchi? Gul bilan shokoladni basharasiga otdim. Eng dahshatlisini aytaymi sizga? O'shanda siz ruxsat bermagan dugonalarim bilan kechga o'tirishga otamni uyiga qaytganimdan keyin bordim. O'tirishdan qaytgach, o'z otam mendan shubhalandi. Bilaman. Hozir siz ham shubhalanyapsiz. Xavotir olmang. Ko'nglingizni to'q qiling. Men-ku ersizlik nimaligini tushunib yetdim. Lekin ersizlikni erkinlik deb o'ylab yurgan
minglab ayollar hali buni tushunib yetgani yo'q. Kechiring. Kechqurun ko'cha aylanish senga yoqadimi? Ha, yoqadi. Faqat siz bilan.